spit. What I gave up to get was bittersweet. It was like winning a used me. Ironic, cause I think I'm getting so huge I need a shrink. I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, going cuckoo and kooky is cool key. But I'm actually weirder than you think. Коллекторлар 2. Роллерда Владимир Кулих. Мейлинг Энджи. Луи Скайкар. Черити Коллинз. Джозеф Кеннон. Жермен Жекокс. Куэто Иеска, Аарон Тони, Нилс Аллен Стюарт, Вернон Уэллс, Сайрус Скиннер Роледа, В. Марина Сиртис. Бастекор Шон Мюррей. Тасвирчи Джонатан Холл. Сценарий муалифлари Джейси Джонсонс ва Стю Смол. Продюсерлар Эхуд Блейберг ва Дебра Дел Прета. Режиссер Джейси Джонсон. Озинни ба, секеррах дяхман. Тинчлен, мен яхшиман огайны. Хаммаси жойида. Nimani xohlaydilar yigitni guli? Zanjabilli gazlangan suv iltimos. Yaxshisi parhez bob nimadir bo'la qolsin. Mayli, men borib bilib kelaman. Ajoyib. Yo'q bo'lsa o'rniga pivo bo'ladimi? Viski olib kela qo, suv ham olaman. Kelishdingmi? Senga necha marta aytaman? Tanobini tortib qo'ymaysanmi, French? Bo'ldi, bo'ldi, tarqaling. Uni tinch qo'y va bu yerdan yo'qol, tushunarlimi? Yo'qollaring dedim. Toshingni ter, shahzoda Charles. Senga aloqasi yo'q boshqa bir yurtga. Qo'shtingizni, go'shtingizni nimtalab yesangiz ham ishim yo'q. Faqat tashqarida. Bu yerda ekansiz, bu mening ishim. O'zingni kim deb o'ylayapsan, mishqi? Buni xayolingga ham keltirma, French. Hoy, oshna. O'zingni bos va bu yoqqa qara. Yaxshilab rasm sol. Hammang qara, bu mening boshlig'im. U menga aniq ravshan ko'rsatmalar bergan. Barcha tortishuvlar tashqarida amalga oshirilishi kerak. Gap shundaki, so'nggi kunlarda baxtga qarshi unga ozroq ziyon keltirdim. Keyin bu boshqa takrorlanmasligiga so'z berdim. Shunday ekan, barcha muammolaringizni ko'chada hal qiling. Meni esa tinchgina nonushta qilishimga qo'ying. Gaping tugadimi, yigitcha? Uning inglizlarga xos jirkanch orqasini ko'chaga chiqarishga nima deysan? Xuddi 100 yil oldin qilganimiz kabi. 250 yil avval. Ha, aytgancha siz o'shanda qoida bo'yicha o'ynamagansiz. Biz inglizlar bilan jang qilganmiz. Orqangizda shunday hujum qilganmizki, butun Atlantika ustidan uchib o'tishingizga to'g'ri kelgan. Adashyapsan. La'nati qirolichangiz yoniga borib ko'z yosh to'kkaningiz aniq. Hammasi bu tarzda bo'lmagan, og'ayni.
Birinchidan u vaqtlarda qirolicha emas, qirol boshqarardi. Yanada aniqrog'i, qirol Georg 3-chi. Men sizdan bunday bilimdonlikni kutganim ham yo'q aslida. Umringizda qo'lga kitob olmaganingiz aniq. Amerikacha bo'm-bo'sh kallangizga oz-moz ma'lumot joylab qo'yaman. Sizlarga ispanlar, fransuzlar va gollandlar yordam bergan. Aks holda biz qiyinchiliklarsiz sizni yengib hozir ham erisha olmagan ustunligingizni yo'q qilgan bo'lardik. Qirolimiz Georg 3-chi doim ta'kidlagani kabi qani orqamni bir yumdalab ko'rcha. Orqangda Frenchi. Rahmat do'stim. Senga aytishim kerak, kuchini yo'qotmabsan. Bu har zarbangda sezildi. Nimalar deyapsan? Seni o'lgansan deb o'ylagandim. O'zim ham fursat topib aytib beraman, Frenchi. Qarab yuborasanmi, Frenchi? Ikki og'iz gap bor. Qanday ajoyib joy. Bunday qilma, menga ish kerak. Rostdan ham kerak. Meni haydama, qariya. Menga esa sening qo'ling qichigani uchun har hafta ta'mir talab etmaydigan klub kerak. Shunday ekan oshna, singan jihozlar va puli to'lanmagan yeguliklarni hisobga olganda, haqqing 80 baks. Senga omad. Endi bor. Nima? 80 baks? Ha, senga ham omad. Sissiq tuyningga qaysi espas bosh qushini kutib o'tirishingda omad. Bu yerda qanday omading chopganini ko'rish juda maroqli, birodar. Omadni qara. Nonushta qilishga ham ulgurmading. Klub yonginasida yaxshi joy bor. Mehmon qilasanmi? Endi ishsiz ekansan? Albatta. Yuraqa, Frenchi. Ismim avvalgiday French. Ko'zlarimga ishonmayapman. Sen qarshimda o'tiribsan. O'lganingga ishonchim komil edi, axir o'lgandingku. Xuddi shunday. Ikki marta operatsiyada shunday bo'ldi ham. Shunaqami? Xudoyim. Tomi bo'lmaganida hozir bu yerda bo'lmasdim. Tirik qolishim uchun ancha pul sarfladim. Shunaqami? Yaxshigina ochishgan ekan, la'natlar. Qornim, umurtqam. Hatto o'pkamda ham o'q bor edi. Tasavvur qilyapsanmi? To'g'ri bittasini umurtqam yonida qoldirishgan. Ablahlari. Shunaqa. Hurmating haqqi, og'ayni, rostini aytaman. Narigi dunyodan qaytib kelib, ko'rinishing yomon emas. Mashinam qayerda? Men yaxshiman, Siu. Har holda kamroq o'q yegandim, so'raganing uchun rahmat. Yo'q, xafa bo'lma, og'ayni. Men shunchaki, qo'ysang-chi, Frenchi. Meni unaqa deb o'ylama, kechirasan, Frenchi. Ahvollar qanday? Rostdan? Rost. Ishonching komilmi? Ikkita o'q ko'kragimga kirgan, bu yerga va bu yeriga. Mashinaga qanday emaklab yetib olib, o'zimni kasalxonaga olib borishni qanday uddalaganimni ham eslay olmayman. Buni qarang. Aslida oson qutulibman. Bir askar o'z oyog'iga tasodifan o'q uzibdi va o'ldi. Men bo'lsam ko'kragimdan ikkita o'q yesam-da, omadim chopib, mana qarshingda hikoya aytib o'tiribman. Eng kulgilisi, kasalxonada militsiya uchun chopchak to'qishga to'g'ri keldi. To'pponchani tozalayotib, o'zimni otib qo'ydim dedim. Oylik maoshlari oshgani aniq. Bo'lmasa chi? Qog'ozbozlik bilan shug'ullanish kimga ham yoqardi? Bo'lishi mumkin. Endi mashina haqida gapir.
Jirkanch mijg'oqliging haliyam yo'qolmabdi. Mashinam qayerda, Frenchy? Men uni yo'q qildim. Sen uni nima qilding? Kimga? Nimaga? Men uni mayda qismlar ustaxonasiga sotib yubordim. Jin ursini boshqa ilojim yo'q edi. U qonga to'lgan edi. Sharqiy Los-Anjelesdagi har bir yo'l to'sar uchun maxsus qirmizi olmaga o'xshardi. Qisqasi undan qutuldim. Ruxsating bilan savol bersam, azbaroyi qiziquvchanligimdan maxsus yig'ilgan mashinamni qanchaga pullading? Esimda yo'q. 6 ta edi cho'p. Jin ursin seni, Frenchy. 6 dona, 6 dona ya. Uni bir dona g'ildirak halqasi, eshityapsanmi, bitta halqa 6 taga ketardi. Hoy. Ma'zur tutasiz. O'zimni qo'lga olaman, uzr so'rayman. Kechirasizlar. Meni aqldan ozdirasan. Ayniqsa tovushing, mana unaqa ohang. Qanaqa ohang? Mana unaqa. Shunday ohang. Yana qanaqa ohang, jin ursin. Men do'st bo'lib avtobusga o'tirdim va do'stimni ko'rish uchun bu yerga keldim. Men bor yo'lni bosib o'tib keldim, sen bo'lsang. Sen bu yerga avtobusda qimmatbaho mashinangni olib ketish uchun kelgansan, aytgancha faqat mashina uchun. Faqat bu emas, boshqa sabab ham bor. Men Tomini uchratdim, ish bor. 2 kunga uchta mijoz. Hoziroq boshlamasak ulgurmaymiz. Sundan kulayapsanmi? Xullas gap bunday. Toshingni ter, tushunarlimi? O'tgan safargi ish ham 3 kunlik edi, biroq ikkalamiz ham bo'lishimizga bir baxya qoldi, bilib qo'y. Men qatnashmayman. Boshqa hech qachon, hech narsa uchun. O'z gapingni quloqingga eshitsin, Frenchy. Yana bir narsani eshitib qo'y. Tomiga qarzni qaytarish kerak. Undan qarzim yo'q. Unda bunday bo'la qolsin. Men Tomi uchun ishlayman, sen esa pul uchun. U darajada xor bo'lganim yo'q. Ahvol yaxshi emasligini ikkimiz ham bilamiz. Bola qo, Frenchy, o'ylab ko'r. 2 kunga 70 ta. 70 mi? Gapirsang-chi, qancha? 70 000. Bitta ish va sen butkul rohatdasan. Uyingga bor va ko'ngling tusagan ishni qil. O'z sport zalini och. Frenchy, bu ish menga juda kerak. Keyin hammasini boshdan boshlaymiz. Men hech qayerga bormayman. Shunchaki meni Frenchy deb chaqirmaylimi? Bu axir erkalab atashku. Mayli, unutamiz, Susan. So'nggi ish. Shunday. To'g'rirog'i, 3-chi oxirgi ish. Sen hozircha shu yerda o'tira tur va o'yla. Men esa kelishganimizdek, nonushtaga to'layman. Yana 20 ta qoldirishim mumkin. Axir menda bundan ancha bor. Yana bittagina ham emas. Tashqarda ko'rishamiz. Sen o'zing oxirgi yarim yil ichida o'lim bilan kurashishdan tashqari nimalar bilan shug'ullanding? Mabodo miyangga tirikliging haqida meni ogohlantirish fikri kelmadimi? Men aynan shunday qilmoqchi bo'ldim, biroq Tomi ma'lum muddat indamay turishni maslahat berdi. Ha, menga ham. Shuning uchun ham anavi rasvo qahvaxonaga ishga kirdim. Tasodifni qara, sen paydo bo'lishing bilan meni ham ishdan bo'shatishdi. Bir daqiqa, bu qanday sharmandalik? Buni nomi mashina, og'ay. Yo'q. Bu bostirma ostida qolgan mayib arava. Sen meni maxsus yig'ilgan mashinamni mana shu axlatga almashtirdingmi? Uyalsang bo'lardi. Yoqilg'ini ham ancha kam yeydi. Top toza, sokin. Quvonarlisi ichidan axlat isi anqimaydi. Men uyga borib, ust boshimni almashtirishim kerak. Yo'q, yo'q. Kiyim almashtirishga vaqt yo'q. Sen shu siz ham ajoyibsan. Ketish vaqti bo'ldi. Birinchi manzilimiz qayer? Las Vegas. Bo'ladimi? Vegas? Vegas. Faqat shu yetmay turgandi. Lanat Vegasni hech yoqtirmayman. Shu senga ma'qulmi? Yo'q, menga bunaqasi yoqmaydi. Itlar xurushiga o'xshaydi. Menga rok musiqa yoqadi. Frenchy, DJlar haqida tortishib o'tirmaymiz. Aqlliroq bo'laylik. Las Vegasda aynan qayerga boramiz? Qarzdorlar oldiga boramiz. Ro'yxat bor degan. Qani ko'raylikchi, kimdan boshlar ekanmiz? O'zing qaray qo, Frenchy, birorta so'zni ko'rmayapman rosti. Bir daqiqa. Vegas ro'yxatda 2-chi o'rinda ekan. Nega u yoqqa shoshyapmiz? Mailres degani qushcha kim bo'ldi? Senga tekin maslahat, Frenchy. Hamisha eng olis manzildan boshla va o'z uying yo'nalishida ishla. Mailresga kelsak, Mailres bu Louisiana'lik sof olmos. Uni otasi bu yerlarga ancha yoshligida
Balgar mafiyasi uchun ishlashga kelgan. U asl zodalardan bo'lmagan, shu sababdan tez orada uni tutib olishgan, boshiga qurol tirashgan. Bu 80-yillar o'rtalarida bo'lgan. Melis bu vaqtda 20-ga kirgan va boshqa nom bilan oila uchun ishlashni boshlagan. Juda aqlli qiz Frenchi. U hamma narsani, har chaqa qayerda yotganini, har jasad qayerga ko'milganigacha. Qisqa vaqt ichida u ancha qiz to'pladi. Sekin ammo chinakamiga juda boy va qudratli xonimga aylandi va bir kun kelib bu la'nat oilani yo'q qilishga qaror qiladi. Bu Balgar oilasi haqida buncha ma'lumotni qayerdan bilasan? Men ular haqida birinchi marta eshitishim. Biz tasodifiy bo'lsa-da, uch yil uchrashib yurganmiz. U g'arbiy sohildagi eng ehtirosli mashuq edi. Ahmoqlarga o'zi shunaqasi uchraydi odatda. Ularing jiddiymi? Faqat og'zingga mahkam bo'l. Hammasidan xabardorligingga hatto bir ishora ham bo'lmasligi kerak. Agar u ko'zlaringga qarab hammasini bilib qolsa, ikkalamizni ham o'ldiradi. Men hazillashmayapman. Bu aqli past jonona menga yengilishini. Xuddi shunday, Frenchi. Men faqat unga ozor yetkazishni istamayman. Jismonan aynisa, men zo'ravonlikni tashlaganman, oshna. Yig'ishtirdim. Yig'ishtirding? Tushunmadim. Yaqinlarimga ozor berishni tashladim, deyapman, Frenchi. Ozor bermaslik bizni siyu farishtaga aylanibdimi? Hech qanday farishta emasman, Frenchi. Men imkon qadar deyapman. Imkon qadar hayotlariga xavf solmaslikni aytyapman. Bu holda senga omad og'ayni. Ko'ramiz bundan nima chiqar ekan. Faqat bir savolim bor. 2 kun ichida 3ta qarzdorning ishini yordamchilarsiz qanday hal qilmoqchisan? Buni qanday uddalashingga qiziqib ketyapman. Mana seni nima uchun yonimga olganim sababi. Yo'q, yo'q, yo'q va yana yo'q. Bu nomering o'tmaydi. Men bu ishda faqat sherik bo'lib qatnashishga rozilik beraman. Sen quyoshda toblanayotganingda men qarzdorlarning kallasini uzayotgan bo'laman. Bungacha yetib bormaydi deb umid qilaman. Ahvol shunga yetib borishi tayin. Iltimos, ana bu shaxobchaga to'xta, men chanqadim. Bakni to'ldir, Frenchi, bir yo'la to'lab chiqaman. Biz tomonga kelyaptimi? Ishon olmayman. Rostdan kelyapti, yaramas. Yigitlar, qandaydir yordam kerakmi? Qo'lingdan kelarmikan, French? Soat millari siqilib seni tobutga chorlayapti. Tik, tak, tik, tak. Yordam berarmish, pandavaqa. Yordam bera olmaysan. Nima gap, Frenchi? Anavi qora mashinani ko'ryapsanmi? Ko'rdim, Frenchi. Rostdanmi? Rost. Ichida 2ta baqvat bosqinchi, bittasini qo'lida quroli ham bor. Kamiga mening ismimni ham bilar ekan. Bular kim bo'lishi mumkin? Ular naqd Los-Anjelesdan buyon meni ortimdan kelishyapti. Nima? Eshitganing. Aytgancha, ular seni mayxonaning yonida ham bizni kuzatishgandi. Seni o'ziga xos yuqori sinchkovlik qobiliyating qayerda qoldi, hayronman. Bilmayman, balki bunday kutilmagan zarbadan osmonga uchib ketgandir. Ular bizdan nima xohlayapti? Balki ular Tomi qarzlarini yig'ib borayotgan odamga ishlar. Bu nimani bildiradi? To'planayotgan pullarni tekshiradimi? Tekshiradi. Soqqani yig'ib, unda cho'milmayapmizmi, shuni tekshiradi. Javob oldingmi savolingga? Qanday sabab bilan uni pulini olib qochishimiz mumkin? Tomi o'zi kimga ishlaydi? Frenchi, senga nima deb javob berishni bilmayman. Men faqat buni qilishimiz kerakligini bilaman, xolos. Tomiga pullarni qaytaramiz. Keyin hamma o'z yo'lidan ketadi. Bo'laqo do'stim. Hayda, ketdik. Menga bularni hech biri yoqmayapti.
kiramizmi yoki boshqa rejang bormi? Menga ozroq vaqt ber, Frenchy. Bir daqiqa yetadi. Senga nima bo'ldi? Hammasi joyida. Hozir ishtoningni ho'llaydigandek ko'rinyapsan. Nimalar deyapsan? Haliga qushchaga qul bo'lganmisan deyman. Hech qachon hech kimga qul bo'lmaganman. Shundaymi? Melrisdan tashqari. U boshqacha. Jangovar holatga qayt, og'ayna. Axir vaqtimiz chegaralangan, yodingdadir. Ketdik. Melris. Miss Riz aniq jadval bo'yicha ishlaydi. Oldi qoshdi gaplarni qisqartirib, to'g'ri maqsadga o'ting. Ortimdan yuring. Mana buni qomat desa bo'ladi. Nima deb o'ylaysan? U qancha odamni boshini aylantirishga ulgurgan? Jiddiyroq bo'l, Frenchy. Aks holda boshimiz ketadi. Oyoqlarim qaltirayapti. Musiqa hali tugamadi. Shu yerda kutib turganingiz ma'qul. Tay, ularga nimadir qo'yib ber. Ichimlikdan oling. Miss Riz hozir keladi. Tashakkur. Salom. Men suv ichaman. Bu yigitcha viski. Juda yoqimli joy ekan. Shu yerda qolarsan balki. Frenchy. Hazilni bas qiling, iltimos. Minnatdorman. Solinlik nonvoy, tilla bola. Asosiy raqibning qaytishi. Hayratda qoldiruvchi Melris. Ha. Shukurganing ikkimizga ham ma'qul. O'sha tundan keyin ko'rinmay ketding. U tunni ikkimiz ham unutmaymiz, Mel. Seni ko'rganimdan juda xursandligimni tan olaman. Xo'sh, quyosh ham botay deb qoldi. Ichkilik ichish imkonini o'tkazib yubormaganingni bilib. Umuman olganda men allaqachon tashlaganman, Mel. Ha, har doim sergakman. Bu yerga faqat ish yuzasidan keldim. Tommy qo'ng'iroq qildi. Men unga 155 ta qarzman. Yaxshi, men olib ketaman. Pul tayyor. Qo'ng'iroq bo'lishi bilan hammasini tayyorlab qo'yganman. Gapim rost. Menga o'yin qilma. Hammasini hal qilamiz. Seni orqangni tozalash uchun men katta miqdorda pul berganman. Qarz oluvchi o'zimizdan, ammo juda ablah odam. Yaqinda o'lganini eshitdim. Shunday ekan, men osongina qarzimdan qutuldim. To'satdan sen paydo bo'lding-ku, pulni olmoqchisan. Bu yerda kim kimga o'yin qilyapti-siyu? Azizam, bu jirkanch pullarni olish uchun biz qonli cho'ldan o'tib uzoq yo'l bosdik. Gapini chuvalashtirib nima qildik? Senda hammasi tayyor bo'lsa ber, biz ketaylik. Shundaymi? Bu ingliz savdogari kim bilan gaplashayotganini bilarmikin? Yana odobni unutgan bolalarni nima kutishini-chi? O'zingni bos, Mary. Biz buni gaplashganmiz, to'g'ri, u yaxshi tushuntira olmadi. Aslida yaxshi yigit. Klubimda menga Miss Riz deb murojaat qilishadi, hurmat yuzasidan albatta. Men esa hurmatni talab qilaman. Miss Riz, iltimos, bizga pullarni bersangiz va biz ketamiz, bo'ladimi? Negadir ismingni eslolmayapman. Uni ismi French, fransuzlar kabi. Siz gapimni bo'ldingiz, Mr. French. Tantana shart emas, shunchaki French. Quloq sol, Mary. Biz Los-Anjelesdan uzoq yo'l bosib keldik. Hali ortga qaytishimiz kerak. Juda charchaganmiz. Siz Miss Britni ko'rdingiz. Pullaringiz unda. Qani, sumkani Mr. Frenchga ber. Ola qo, Frenchy. Miss Brit, Mr. French pullarni qanday olgani va sanagani haqida qisqacha film oladi. Melri balki ikkinchi qismini ham olar. Mashinaga qanday o'tirganimizni olsin. Keyin buni Tommyga ko'rsatasan. Ajoyib fikr. Ikkisi ham mashinaga o'tirmagunicha tasvirga olaver. Ketsak bo'ladimi? Ha. Menga 2 daqiqa vaqt ajratasanmi, Siyu? Hammasi joyida, Frenchy. Mr. French yo'lni topa olishiga ishonchim komil. Azizim, sen ilgari judayam ko'rkam eding. Hozir esa bir nechta qismi adashib joylangan bosh qotirmaga o'xshaysan.
Sen kecha kechki ovqatga yegan ikra ta'mini his qildim. Sen o'sha kechki ovqatni men bilan yeyishi mumkin edi. Biroq sen Los-Anjelesni tanlab, oqibatda bu nimalarga boshlaganini qara. Oqargan sochingni tuxum bilan yuvayotganingda meni o'yla. Qanday hayotni rad etganingni angla. Endi esa daf bo'l va xo'jayining yoniga kuchukchaday suyaklarni olib bor. Mellory, lablaring avvalgiday go'zalligicha qolibdi. Yana avvalgiday meni jumbushga keltiryapsan. Sehrli lablar. Bunaqasi hali bo'lmagan, pulni o'zi qo'limizga tutqazdi. Ish oson bitdi. Muammo nimada? Shunchaki og'riqli, French, tushundingmi? Sen ko'rgan Melris men biladigan Melris emas. O'zingni qo'lga ol. Ay, xudoyim. Men senga nima degandim? O'sha Melris o'shaligicha qolibdi. Mana, nimaga ular bizni tasvirga olishibdi. Bunaqa voqealar ko'p eshitganman, ammo men bilan hech bunaqa qilishmagan. Bo'laqo, French, ularni changda qoldir. Tezligi zo'r degandingku. Barakalla, senga hayratdaman. Ovozingni o'chir, xohlasang kelasi safar rulni sen boshqarasan. Bu nimani o'zgartiradi? Bu aravani hech kim tezlik yurishga majburlay olmaydi. Xo'sh. Qo'limizda nimalar bor ekan? Avtomat, yana 3 ta kaltak. Qanday taklifing bor? Boshlanishiga zo'ravonlikni tashlaganingni unut, chunki u ham seni tark etmagan. Rozimisan? Biz faqat pul uchun shu yerdamiz. Yaxshilikcha bo'ysining. Va shunga yarasha javob beramiz. Ana bu sariq soch frikta aka 47 borga o'xshaydi. Bu sen tasavvur qilishing mumkin bo'lgan eng dahshatli qurol. 2 million rus askari ham sen bilan tortishmagan bo'lardi. Sen uni qurolni ushlashiga qara. Bu ovsar biror marta mashg'ulotda qatnashmagani ko'rinib turibdi. Men uni olaman. Agar yaqin kelsa, qolgan 3 tasini amallaysam? Bir soniya, sen o'zing bittasini olib, menga 3 tasini qoldiryapsanmi? Men avtomati borini olyapman, Siu. Sen hozirgina uni ovsar deyotgan. Sening qarshingdagi esa qiz bola. Mana shu qizmi axir bu maxluqku. Tumshug'iga bitta tushirasan, hammasi qulaydi. Juda oson. Shoshma, Frenchi, eshit. Men ayollarga qo'l ko'tarmaganimga ancha bo'lganda. Demak, sen yaxshigina dam olgansan, shundaymi? Ha? Do'stonalik bilan raqibini yengishingni ko'rsat, bu qanday qilinishi esingdadir har holda. Og'zingni yum, Frenchi. Sen kaltak bilan urding, ma'zur tutasan. Hozir sizlarni qo'yib yuboraman. Biroq bu tugadi degani emas. Aralashtirib olamiz. Aslida biz seni qo'yib yuboryapmiz, Boraqo. Bu yerdan jo'nab qol. Ketdik, Siu. O'lim to'shagida yotib ham mahoratingni yo'qotmabsan. Qanday javob qaytarishim kerak edi? U meni kaltak bilan do'posadi axir. Qo'ysang chog'ini, o'zingni koyima. Tanlash imkoniyating yo'q edi. Qumda dumalash qalay bo'ldi, shovvozlar. Sizni ko'rib turganimdan xursandman, yigitlar. Sizga ajoyib taklif bor. Kelasi safar jirkanch orqangizni ko'tarib bizga qo'shiling. Yo'q. Yo'q deng. Sizlarni chetdan turib tomosha qilish zavqliroq. Ikki qari xora sifatida yomon kurashmadingiz. Tanqidchini qarang. Ana u sariq sochga qara. Men bu nigohni avval ham ko'rganman. Senga gapiraman, bu o'sha. Sen haqingda nimadir deyapti. Gara o'ynayman, bu o'sha, yaxshilab qarasang-chi. Bular kim o'zi, Siu? Bilmayman. Bular kimga ishlashi meni ko'proq xavotirga solyapti. Diqqatimizni ishga qaratamiz, Frenchi. Bittasini hal qildik, yana ikkitasi bor. Oldinga qarab harakatlanamiz, hayda. Meni kechasi bilan Los-Anjeles bo'ylab mashina boshqaradi deb o'ylama. Hozir mehmonxonaga boramiz, men dam olishim kerak. Jadvalni buzyapmiz, hamma pulni juma kunigacha yig'ishimiz kerak. Sen bilan shunga kelishgandik. Biz dam olishimiz kerak, har qanday mushtlashuvda yengishim uchun menga orom zarur. Quloq sol, bu mashinalar, mana bu vintlarsiz ishlamaydi. Nimasiz deding? Vint dedim. Mashinalar vintchalar bilan boshqariladi. Jinursan. Men uxlab olishim kerak. Mehmonxonada tunaymiz. Ketdik.
Eshitaman. Salom, Tommy. Mallory san pullar undirildi. Birinchi ishqal ikkita qoldi. U tez taslim bo'ldimi? Nima desam ekan, o'rtacha. Menga qara, senga bir savolim bor. Bizga tishidan tirnog'igacha qurollangan ikkita nusxa Los-Anjelesda yo'q yergashdi. Shunday bo'lishi kerakmi-di? Ha, ular siz chalg'ib ketmasligingizga ishonch hosil qilishlari kerak. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. O'zing qalaysan, Tommy? Hammasi joyidami? Mendan xavotir olma. Butun diqqatingni navbatdagi qarzdorlarga qarat. Balki bu ishlar haqida men bilishim kerak bo'lgan yana nimadir bordir. Hozir buni gaplashish menga noqulay. Mendan xavotir olma. Tushunaman, Tommy. Ertaga xabarlashamiz, bo'ptimi? O'zingni ehtiyot qil. Seni bu ishlarga aralashtirganim uchun meni kechir. Bu senmisan, Frenchi? Kraver qulflanmagan. Yo'lning narigi tarafidan topdim. Uxlashga yordam beradi. Kira qotirdim, nima olib kelganingni ko'raylik-chi. Men hali ham qadimiy Rusterni yoqtiraman. Rohat tekilasi. Xuddi o'zi. Tasavvur qilgina, bu meni sevimli brendim. Nahotki. Ha. Seni yana ajablantiraman. Buni bir o'zing ichishingga to'g'ri keladi. Men ichishni butunlay tashlagan odamman. Senga aytgan edim, esingdami? Biroq bu harakatingni jinnilikka solyapsan deb o'ylagandim. Nimalar deyapsan? Rostdanmi? Ikki bo'lak qo'rg'oshni seni haqiqiy muhim qaror qabul qilishingga majbur qilgan. E'tiboring uchun bu 100% dek havorang agava. Yana sen ikki marotaba o'lganingni aytganding, shunaqami? Butun hayoting ko'z oldingdan o'tadigan uzun yo'lakmi yoki shunga o'xshash biror nima ko'rmadingmi? Yo'q. O'zingchi. Shunaqa narsa ko'rganmisan? Menmi? Men narigi dunyoga olib o'tadigan yo'lakka u qadar yaqin bormadim oshna, ammo bir hikoya bor. Aytish noqulay. Noqulay? Nega? Bilmasam, menda gallyutsinatsiya bo'ldimi, ammo jonlantirish bo'limidagi hamshira ta'rifi yo'q darajada go'zal edi. Aniq eslayman, yorqin sariq sochli, ko'zlari moviy rang, beli ingichka, hamshiralar kiyimida, ichida esa hech narsa yo'q. Qayerga qarashimni ham bilmasdim. Ishonaver, u meni o'ziga rom etdi. Biroq jinurgir xona shunchalar sovuq ediki, u bilan durustroq gaplasha olmadim. Bilasan, jarrohlik amaliyotidan so'ng bemorga ust-bosh kiydirilmaydi. Bilagimga igna sanchayotganida uning iforidan mast bo'ldim. Gapirishga og'iz juflaganim hamon tilim aylanmasa degin. Gap topilmaganidan emas, la'nati qahraton sabab tishlarim taq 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 taqillardi. Ko'chadagi daydi itdek dir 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 qaltirardim. Biroz o'tib qomatini maqtayman deb og'iz ochganimni bilaman, jinurdimi bilmayman, sovuq jonimdan o'tganigami ko'rpa bering deb yuboribman. Mana endi eshit buyog'ini qara. Sharmandalik. Shunday ko'rkam jussali kelishgan sabardas yigit bir qizga gap ota olmay qoldim. Jon shirin deb mana shunga aytsa kerak-da. Nima deding, Siu? Axir bu juda noqulay edi. Seni tinchlantirish uchun tan olib aytaman. Bunaqa vaziyatda har qanday erkakka noqulay bo'lardi. Endi seni navbating, og'ayni. Birorta qiziq voqeani eslarsan? Bizlar do'stmiz, ha? Xuddi shunday. Yaxshi. Men bilan bo'lgan voqea haqiqiy mo'jiza, chinakam mo'jiza. Buni o'zim hurmat qilgan insonga gapirayotganim omadim menimcha. Bu hikoyamni yanada go'zallashtiradi. Men uni ko'rdim, Frenchi. Millini ko'rdim. U kular va menga qo'lini silkitardi. Ajablanarlisi nima bilasanmi? U baxtiyor edi. Qariya otasini ko'rib, uni xavfsalasi bir bo'lgani yo'q. Men umrim davomida shunday qo'rqardim. Meni ko'zlarimga mitti farishtaday mo'ltirab turardi. Ha. Men shu qadar baxtli edimki, Frenchi o'sha yerni o'zida o'lishga ham rozi edim. Shundaymi? Bu chindan ham ajoyib. Men bu yoqda o'zimning bo'lmag'ur hislarimni gapirib o'tirganimda sen ta'sirli hikoyang bilan meni o'yga toldirding. Men o'ta ishonuvchan odam emasman, Siu.
Bunaqa narsalarni ko'nglimga yaqin olmayman. Ammo nima bo'lganda ham uni ko'ra olganingdan xursandman. Men ham Frenchi, men ham. Ichmay bekor qilding. Ko'p ham berilib ketma, ertaga erta turish kerak. Yaxshi, yaxshi, me'yorni bilaman. Sen mendan xavotir olma. Aytgancha sen haq ekansan. Bizni otib ketishganida senga quloq solishim kerak edi. Shunday qilganimda hozir ikkimizga ham ancha yaxshiroq bo'lgan bo'lardi. Tirik qolganingdan xursandman. Mana Frenchi. Yetib ham keldik. Aslidan juda erta kelibmiz. Bir muddat kutishimizga to'g'ri keladi. Xo'jayin kelgunicha. Do'stlik qilib, u kelganida meni uyg'ot. Mizg'ib olmoqchiman. Uxla, uxla, uyqudagi go'zaldek uzoq uxla. Hazil qilma Frenchi, sen uyg'otsang bo'ldi. Gapni cho'zmasang yaxshiroq bo'lardi. Og'ayni, bu yerda kimdir cho'zilayotgan bo'lsa, o'sha ham senliging aniq. Kerakli ohang. Shirin tushlar ko'r. Uyg'on, oshna. Vaqt bo'ldi. Senga qahva olib keldim. Ol, ichib ol. Ancha uyqingni ochadi. Yaxshi uxladingmi? Yaxshi qahva ekan, Frenchi. Xudoyim, sen har tong shunaqa qilasanmi? Motorni ishga tushirib olish kerak axir. Xuddi yog'ochli otning kishnashiga o'xshaydi. Qani ko'raylik-chi, rejamiz qanday ekan? Xo'sh. Navbatdagisi Esteban Madrid, qarzi 95 ming. Shahar bokschilar majmuasi. Shoshma, shoshma. Bokschilar klubimi? Hatto xayolimga ham kelmagandi. Bari sen e'tiborsizlik bilan o'qiyotganing uchun Frenchi. Menmi? Ha, aynan sen. Men bu odamni taniyman. Ko'plab yaxshi bokschilarni yetishtirgan. Ishonchim komil. Aslida chinakam jang qilishni biladiganlar juda oz. Ha, masalan, aralash kurash jamiyatida bo'lishi mumkin, ammo professional boks biroz boshqacharoq. Shundaymi? Bu yerda aniqlik, intizom va albatta kuch kerak, to'g'rimi? Bir soniya, seningchi sharqiy yakka kurashlarida intizom kerak emasmi? Kimdir sen bilan garovlashgan bo'lardi. Hech bo'lmaganda 2-3 umuman olganda men buni nazarda tutmadim, Frenchi. Men bokschilar hammani lol qoldiradi demoqchi emasman. Shunchaki yuqori darajali jang san'ati deya qolamiz. Ha-ha, odamlarning miyasini chayqatadigan nozikini san'at chuqurroq zarba bersa bormi? Bo'ldi, bo'ldi, Frenchi. Ish boshlandi chog'i. Boshliq keldimikin? Sen bilmaysan, topdimmi? Kirish eshigini kuzatasan deb umid qilgandim. Uzr, og'ayni, biroq men senga qahva olgani ketdim. Mana pullarga ega chiqadiganlar va orqasiga tepki yeydiganlarni farqi. Ochiq gapirganim uchun kechir. Gapning dallosini aytsam, sen befahmsan. Men bu yerda yolg'iz ishlamayman. Sen ham ishlaysan, shundaymi? Bu meni xatoim. Kechasi sen bilan soatlab laqillamaganimda. Mayli, yur, qolganlar kelmasidan bora qolaylik. Ish rasvo. Esteban Madrid. Ş
Hidni qara, Frenchi. Esdan chiqmaydigan narsa bu hid. Hey, yigitlar, shunchaki kirib olib, qopni mushlash mumkin emas, taqiqlangan. Oldinroq yozilish, shartnoma tushish kerak. Hozir ro'yxatdan o'tish vaqtincha to'xtatilgan, tushunarlimi? Voy qariya, bo'ldi qil deyapman. Aks holda defibrillyator olib kelmaylik deb qo'rqaman. Sen undan xavotir olma, u ko'ringanidan ancha baquvvatroq. Men xavotir olayotganim yo'q. Siz ikki ofitserga zalimdan dab bo'lishingizni aytayapman, xolos. Yo'q, biz bilan bunday ohangda gaplashishga hojat yo'q. Biz Mr. Madridning yoniga kelganmiz. Yugur bolakay, uni chaqirib kel. Yo'qollaring bu yerdan. Beadablik qilma, yigitcha. Bo'lmasam, o'pkangini o'zim bosib qo'yaman. Kim zo'rligini ko'rsatib o'tirishga esa vaqt yo'q. Tanish bo'lganimizda edi. Kim zo'rligini aniq bilarding. Tushundim. Demak, sen eng zo'risan, shunaqami? Shunaqa. Shunaqa degin? Ha, men shunaqaman. Hozir nimani ko'rsatganingni tushuntiraymi? Shoshqaloqlik. Sen meni umuman bilmaysan. Lekin men boks mashg'uloti zaliga kirib, o'zini zo'ravon ko'rsatayotgan. Aslida esa yuvosh mushukchadan farqi yo'q. Maqtanchoq xo'rozga tik qaragan bezorligimni bilib olsang, o'zingga juda ham yaxshi bo'lardi. Xo'pmi? Istasang buni saf tortib turgan barcha do'stlaring orasida takrorlayman, tushunarlimi? Agar tushungan bo'lsang, oyog'ingni qo'lingga olda va xo'jayiningni chaqir. Yaxshi? Mr. Madridni chaqirib kelaman. Marhamat qilib. O'z ishingizni hal qiladi. Qaraya, kasbini yoqtirmaydigan odam sifatida qarasak, ishingni zo'r uddalayapsan, Frenchi. Yashavor. Shunchaki ishni tezroq hal qilib, bu yerdan ketmoqchiman. Savol bor. Bu yerdagilar faqat bokschilarmi? Logan Rafinadni chaqir. Tommy siz kelishingizni aytgandi. Juda soz, bahslashib o'tirishga hojat yo'qligi ajoyib. 95 tani ber va biz ketamiz. Bu pullar yigitlarimdan biriga homiylik qilish uchun tikilgan qarz emas. Aytmoqchimanki, men qarzdor emasman. Qaytarishimga ko'zim yetmasa qarz olmayman. Demak, bu pullar meniki. Tommyga ayt, damini olsin. Tushunarlimi? Negadir bularning bari vaziyatni qiyinlashtiryapti. Bu bo'lmasa ishimiz ham bo'lmasdi, Frenchi. Qisqasi meni eshit, og'ayna. Men bu ish bilan anchadan beri shug'ullanaman. Shuning uchun... Bilaman. Sen istiqbolli mijozlarimdan birini yengganding va u unvon ola olmadi. Demak, uni tanishtirishga hojat yo'q. Bu siyqasi chiqqan bahonani ming marta eshitganimizni aytish qoldi, xolos. Iltifot ko'rsatib, pullarni ber va tinchgina xayrlashaylik. Hammasi shumi? Xuddi shunday. Ha? Boksdan xabar borlar o'z vazn kategoriyasidan oshish yaxshilik keltirmasligini bilishadi. Rafinat. Bu yoqqa kel. Ular senga homiylik uchun tikilgan pullarni olib ketishmoqchi. Ularsiz arosatda qolamiz. Na safar, na jang. Hech qanday xarajatga pul bo'lmaydi. Hal qilamiz. Qay biringiz qo'lqop kiyishga tayyorsiz? Sen kiyinishingga to'g'ri keladi menimcha. Shundaymi? Men uchun boks bu nozik san'at. Nahotki. Ha. Berib turaman. Uni yengaman, shubham yo'q. Keyin esa iflos pullaringni olaman. Ishonchim komil. Qo'lingdan kelmaydi. Qolqoplarni kiy, qariya. Men tayyorman, Frenchi. Ringga marhamat. Ketdik. Bu sening yangi patsifistik qarashlaringga putur yetkazmasmikin? Bu ma'nosi zo'ravonlik emas, Frenchi. Bu suvdek shaffof sport. Ikkita teng raqiblar. Rostini aytganda, seni jussang kichikroq. Yanchib tashla! Bo'la qol, o'g'ayna! Masofani saqla! Tashla! Qani bo'la qol! Qani? O'zingni qo'liga olsiyu! Yaxshi! Hujumga o't! Ish bunaqa bo'ladi, barakalla rafi! Bo'l! Qani ursangchi, ur! Ha! Ur! Yaxshi. Ana endi himoyaga o't. O'zingni ber ket. Uni yer tishlat, Rafinat. Yaxshi.
Yaşa var dostum. Yer dişlet. Tilla bola kaytdı. Zor san oşna. Ruhini çoktırma Rafi. Yer dişlet onu. Bola kol Rafi Nat. Zor san. Hani endi başla. Bopladı. Ne bana kutu yapsan diyor. Muş tuşur. Barakallah Rafi. Hucum. Ha. Hucum diyapman. Ha yakşı. Yaxshi. Oh, zo'r. Qani shu, nimani kutyapsan? Mushur. Yaxshilab, o'ng qo'ling bilan shur. Chap. O'ng qo'l Rafiy, sindir uni. Chapli zarba bo'ldi. Sindir. Nima qildik, og'ayna? Menga qara, tayyormisan? Tura qol, davom ettirishing kerak. Tur o'rningdan, tur. Frenchi, bosh qozonimni sinchitib yubordi. Bo'la qol, do'stim. Boplading. Kuning bitti, yirkit cho'chqa. Sen nimalar qilyapsan, ha? Itvachcha. Hoy, Siu, ohayna, tur o'rningdan. Sen uddalaysan, boplaysan uni. Boshqa chidab berolmayman. Bu holda biz la'nati pullarni ololmaymiz. Tura qol, tilla bola, yer tishlat uni. Balki o'rniga sen davom ettirarsan. Nafas olishingiz asabimga tegyapti. Frenchi, menga quloq sol. Nima bo'lgan taqdirda ham biz bu yerdan pullar bilan ketamiz. Qo'lingdan kelganini qil. Shart o'z kuchidami? O'z kuchida, ingliz vachcha. Bu holda seni choyga solib ichaman, rafinat qand. Gap bunday, Frenchi. Senga beradigan maslahatim oddiy oshna. Markiza Kvensberi qoidasini bilasanmi? Ha. Uloqtir ularni eng baland minoradan. Sen yolg'iz emassan. U orqangda. Sharmandasini chiqar, Rafi. Tushir, tushir basharasiga. Yana avvalgidek bo'la qol. O'ngdan, o'ng tarafidan musht tushir. Afarin senga, o'ng tomondan. Barakalla, barakalla. Yaxshi. Yana ur. Ana shunday. Ursang-chi, Frenchi. Bola qolsang-chi, Rafi, ha? Qani bola qol. Kera qol. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ha, bola qol. Sen zo'rsan, oshna. Bacharasini bejab qo'y. Ah, yaxshi, ajoyib zarba. Bola qol, yaxshi. Ana senga mushqa. Yaxshi bo'ldi. Davom et. Ursang-chi. Davom et. Yaxshi. Qani bola qol. Kechirasan, odat bo'lib qolgan. Siqilma. Adabini berib qo'y. Yaxshisi og'zingni yop. Voy yarama. O'chimni ol, Frenchi. Voy maraz, nima qilding? Dabdalasini chiqaring. Ay, g'irrom bo'ldi bu. Bola qol, Frenchi. Bola qol, bola qol. Yaxshi. Shimoylan, Frenchi. Yaxshi, Rafi, yaxshi. Chida, Frenchi, chida. Chida ber. Basharasini bejab qo'y. Yaxshi, qoyil. Qoyil. Qani bola qoling. Yaxshi. Hamma orqaga. Orqaga. Jimyotsan, miltiqni chos. Tushingni suvga ayt. Jimyot deyapman, yetar. To'xtaylar, aks holda miyangni qatig'ini chiqaraman. Hamma burchakka. Burchakka dedim. Joyingda qotlaring. Joyingda turlaring. Qurolni menga ber. Pulni berkitgan teshigingga olib bor meni. Et. Qo'lingni tort. Yur deyapman. Yaramas. Qimirlama. Seni kutyapman, Siu. Bu nima? Bu yerda ikkita ko'p ekan-ku. Biz talonchi emasmiz, shunchaki ishimizni qilamiz. Bu xomiylik hadiyasi. Bizga la'nati Barbossa yordam qildi. Bir daqiqa, sen hozir nima deding? Barbossa qo'lladi dedingmi? To'g'ri eshitding. Bu sotqin menga pand berdi. Seni tushunaman, doimgida yana o'zini yaxshi tutmabdi. Shu yerda qo. Joyingdan jilma, uzoq vaqt qimirlama. Sumkani uzat, Frenchi. Qurolni ham. Buroqa. Ketishni ayni vaqtda. Ana ular. Ushlang ularni tez. Tezroq. Tezroq. Tan olish kerak, kelajagi bor yigit ekan, gapim rost. Yaxshi jang qildi. Bittasi unga tashlanib, qo'lini sindirmaganida chempion bo'lishi aniq edi. Yaxshi ish qilmading, Frenchi, bu adolatsizlik. Men aytgandim, sharqona yakka kurash bilan boks ayni bir xil emasligini. Seni g'irromchi deb atashlari mumkin edi. Yana bu yumshoq qilib aytilganda, Frenchi, sen o'zgaribsan. Bularni bari yangichi usul. Endi qayoqqa qarab yo'l olamiz? Hozir qaraymiz. Xo'sh, nima bor ekan bu yerda? Qani?
Buyoqqa bersang-chi. Kannoga xiyoboni. Bu vodiyda joylashgan. Muhtasham. Cyrus Skinner, 255,000. Buni qara. Laqqa baliq oxirida ekan. Hammasi to'g'ri, Frenchi. Shunday bo'lishi kerak edi. Kimlardir keldi. Ana ikkitasi. Ular bu yerda nima qilyapti? Buni qarang, yaxshi ishlayapsiz. Ikkita ish hal, bittasi qoldi. Hammas joydami? Ko'rinishingiz unday demayapti lekin. Sora, sorasang-chi. Mayli, sorasam soray qolay. Mana u Ivanning aytishicha seni qandaydir arzon garov kinoda ko'rgan ekan. Sen Irkit ninja rolida eding-a? Faqat shu yetmay turgandi. Ninja haqida, kungfu va ninja haqida filmda. Tanishdan boshqa choram qolmadi, yigitlar. Ha, o'sha men edim. Aytdim-ku, men uni tanigandim. Kino sizga yoqdimi? Bilmayman, men ko'rmaganman. Biz akam bilan bu kinoni 100 martalab tomosha qilardik, qayta-qayta aylantirib ko'raverdik. Nahotki. Lekin baribir sizlarga yordam bermayman. Bu kino men ko'rganlarim ichida eng zo'ri bo'lishiga qaramasdan. Bir soniya, sen haqiqatan bu kinoni ko'rganmisan? Xo'sh, bu qanaqa o'ynagan? Og'ayni, bu sotak rolini juda ajoyib ijro etgan. Shundaymi? Senda o'ziga xos nimadir bor edi. Gapirchi, keyin senga nima bo'ldi, a? Sizlar bilan ham sodir bo'ladigan narsa bo'ldi, bolalar. U hayot deb ataladi. Ana o'sha narsa sodir bo'ldi. Balki sening ninzalik mahoratining navbatdagi ishda qo'l kelib qolar. Cyrus Skinner. Savol bersam mayli. Yana qanaqa savol, Frenchi? Men shunchaki bir narsani so'ramoqchiman. Agar siz shunchalik zo'r bosqinchi ekansiz, nega pullar bilan biz shug'ullanyapmiz? Nega o'zingiz qila olmaysiz bu ishni? Shunchaki Molly, har bir qog'oz sizning qoningiz bilan bejalishini xohlayapti. Tushunarlimi? Nima haqida gapiryapsan? O'zingni bos, Frenchi. Qanday o'zimni bosay? Bu Molly deganlari kim bo'ldi? Tez orada bilib olasan. Nimani bilaman? Hey, to'xta, shoshma, sendan so'rayapman. Qo'ysang-chi, Frenchi, savol berishga topgan odamingni qara. Ular senga nimayam deyishardi, do'stim. Muloqot ich ketamiz. Kechir seni o'ylama. Men qo'ng'iroq qilib olishim kerak. Hozir kelaman. Hech narsadan xabaring yo'qligini ayt. Sulinlik birodar. Barbosaning pullarini uning ukasi Molli uchun yig'ayotganimiz haqidagi yangilik seni ham meni hayron qoldirganchalik hayratda qoldirganini ayt. Sen bilan birga yaxshi ishladik, tilla bola. Sening o'rningda bo'lganimda hozir pullarga o'zim cho'milayotgan bo'lardim. Salom, bu Molli X. Seni yangi xo'jayining. Endi menga quloq sol. Sen menga yana bir mijozdan pul olib kelishing kerak. Shunday ekan, oltinlarni olib kel va istasam senga haqqingni beraman. Yana seni do'sting Tommy sokin o'lim topadi. Molly X. Kechir, Tommy. Men harakat qildim. Yura qol, Tommy. Ketyapman, bit. Los Angelesdan nafratlansang ham kelibsan-da. Tommy, Tommy.
Men Los Angelesni qadrlayman. Stacy Adams ishlab chiqargan tuflimga bir qaray. Yorqiraydi. Stilosan Avenue'dan olingan. Qo'l mehnati bo'lgan kostyumim Manchester, Inglewooddan olingan. Qanday qilib g'arbiy sohillarni sevmaslik mumkin? Qani oshna? Men kechirmaydigan narsa bu. Yolg'on. Yoki senga birov yolg'on ma'lumot yetkazgan, yoki sen o'zing meni aldashga urinayapsanmi? Ishimning mohiyati ma'lumotlarga bog'liq, ochig'ini aytaman. Men ensiklopediya emasman va ma'lumotlarni ko'chadan olaman. Xo'sh, seni bu yerga nima boshlab keldi, Molli? Buni aytaman albatta. French va Sue. Ularni mening ham qonim to'kilgan to'qinishuvda o'ldirishdi deb ishontirgan eding. Ko'zlarimga tik qara, bunga aloqang yo'qligiga qasam ichganding. Sen akang Barbossa ham mijozlardan biri edi. Mijozni yo'q qilishdan qanday foyda bor? Sen yigitlaring uni o'z himoyalari uchun o'ldirishdi, biroq dovruqlari uzoqqa bormadi. Akamning odamlari ularni yo'q qilgani, bu seni uydirmang. Agar gaping rost bo'lsa, nega mening ayg'oqchilarim Inglewooddan Gollywoodgacha Siu va French gap sotib butun Janubiy Kaliforniya bo'ylab kayfu safo qilib yurishganini yetkazishdi? Ayg'oqchilar adashishi mumkin. G'azabimni qo'zg'ama, men ishontira olmading, Tommy. Menga ham ko'rsatchi. Men nima ham derdim, Molli. Siz mendan ancha oldindasiz. Yuzimga qarab turib meni aldading. Akamning xotirasiga tupurding. Shunday ekan, qonga qon. Yigitlaring menga to'lashi kerak. Olib kel, do'stim. Ko'rib turganingdek, akamdan katta miqdorda qarz olgan va hali to'lashga ulgurmagan 3 kishi qolgan. Men ular bilan pachaklashib o'tirmayman. Shunday ekan, sen yigitlarning French va Siu bilan akamga tegishli pullarni undirishga yordam berasan. Qaytarishga to'g'ri keladi. Aks holda, men bu chiroyli boshligini topaman va unga o'q joylab qo'yaman. Senga 2 kun muhlat. Menga Molli haqida gapirib berarsan balki? Bilmayman, Frenchi, bilmayman. Qarzdorlardan biri qolgan. Ke, ishni tugataylik va pullarni Tomiga berib qutulaylik. Yetib kelganga o'xshaymiz. Ke, aniq manzilga qarab olamiz. Mana 7044 Harli Davidson, to'g'rimi? Nima? Ey xudoyim. Bu la'nat ishni ko'rishga ko'zim yo'q. Biroq yaxshi uddalayapsan, Frenchi. Nima qildik, oshna? Reja bo'yicha harakatlanamiz. Sen mashinani ana bu tor ko'chaga joylashtirib kel. Kel, bu yerda iloji boricha ishni tezroq tugataylik. Shoshma, bir daqiqa, sen nimani o'ylayapsan? Qarzdorlar bilan mushtlashish hiqildog'imga keldi. Bu safar ishni tezroq bitirishni xohlayman. Sen meni xavotirga solyapsan, Frenchi. Cyrus Skinner. Oy! O'chir matoxingni. Sizga kim kerak? Cyrus Skinner. Kelishilganmi? Yo'q, kelishmoqchi ham emasman. Nima deding? Menga Cyrus Skinner kerak dedim. Shunday ekan, bolaki, aqlliroq bo'lgin-da, kallangini chaqmasimdan oldin borib uni topib kel. Qimirlama. O'zingni bos, yigitcha. Haddan oshish shart emas. Bular meni yonimga kelishgan. Bora qol.
Yo'qol. Ha, Tommi menga qo'ng'iroq qilib kelishingiz mumkinligini aytgandi. Tommi ogohlantirgan ekan, demak, bizga atalgan pulni tayyorlashga vaqting bemalol bo'lgan. Yo'q. Bunaqasi bo'lmaydi ham. Tommi mendan na yirtilgan pul, na qoraygan chaqa oladi. Qarz, qarz beruvchi bilan birga ko'milgan. Ana endi, tushundingizmi? Qo'y Frenchi, o'zingni bos, men o'zim. Qo'ysang-chi, Cyrus. Bu bekorchi gaplarga nima bor bu yerda? Qarz birovga berildimi, u albatta qaytish ham kerak. Faqat pullarni olib kelish qoldi. Nimayam qila olardik. Menga qarshilik qilmaysiz deb juda qattiq umid qilgandim. Endi meni eshit, itvachcha. Sen Tommi bilan gaplashgansan va senga biz kimligimiz u uyinga nega kelganimizni tushuntirib o'tirishga hojat yo'q. Adashding, sen la'nat ingliz kuchiga ekanligingni bilaman. Meni qo'rqita olaman deb o'yladingmi, mushqi? Sen ham shu fikrdamiding, ablaq qariya. Senlar taglikda yotganlaringda sendakalarni ko'pini dumini tutgan man. Yetar jonimga tegding pulni olib kel yoki men chepkini bosaman. Yo'qsi yo'q, og'zingni yum. Meni bundan qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? Qimirlama, hamma joyida qolsam bo'lsa-yu. Bularning bardan charchadim. Oyog'ingni qo'lingga olib tepaga yugurib, pulni keltir. Pullarni berasan, tullak. Ber tezroq. Jonimga tegding, Cyrus. Jonimga tegding. Mana senga, mana senga, mana. Qimirlama dedim. Tepaga chiqishni xohlamasang, shu yerda qolaqa. Man shunday. Endi Cyrus, meni diqqat bilan eshit. Sen mendan qutulishing mumkin, to'g'rimi? Biroq aqlliroq bo'l, aks holda suyaklaring sinadi. Keyin mayda bo'laklarga aylanib bog'da uchib yuradi. Shundoq ham yaqinda bir ko'zingdan ayrilasan. Yana balki fikrlash qobiliyatingdan ham. Menga umuman farqi yo'q, Cyrus, chin so'zim. Seni do'pposlashda davom etaman. Kerak emas. O'ylab ko'r, Cyrus. Bir kun kelib turib korqali ovqatingni yeb, bir ko'zing bilan dunyoga boqishing mumkin. Undan ko'ra bizga pullarni ber, beraqo. Bu oson-ku, Cyrus. Kostyashka. Mening ofisimga bor va sumkani olib kel. Bora qol, bor. Kostyashka, faqat ahmoqlik qilma, bola. Hech qanday zo'ravonliksiz nomli usuling yaxshi ishlar ekan. Men hayratdaman. Nima qilishim kerak edi, Frenchi? Aralashishga majbur bo'ldim. Sal bo'lsa qariyani o'ldirib qo'yarding. Meni chindan otadi deb o'yladingmi? Seningcha men ruhiy nosog'lam qotilmanmi? Men shunchaki uni qo'rqitmoqchi edim. Qochib ketdi. Ortidan yugur. Qur'onni berib uni ushla. Qur'onni qoldir. Yugur. Yaxshisi to'xta. Yaramas. Jin ursin. Xudoyim. Xudoyim. Ah!
Lanati sumkani menga ber, ablah! Ahmoq, akrobat! Buni qayerda o'rgangansan? Sirkdadir xoyna-xoy, a? Bu parkur akasi. Men kaskadyorlikka o'qiganman. Meni velosipedda ko'rsang bormi? Kaskadyorlikkami? Yo'q, yo'q, og'ayni. Bu ahmoqona fikr. Bu xavfli axir. Miyangni qoqib tushirmaganimga xursand bo'l. Tushirdim deb hisoblayver. Hammasi joydami, Frenchy? Joydagi o'xshaydi. Unda bu yerdan jo'nashimiz kerak. Pulni Tomiga qaytaramiz, balki u Molliga yetkazar, keyin hammasiga qo'l siltashimiz mumkin. Molli. Sen o'lgan Barbossaning miyasi aynigan ruhiy kasal ukasi Mollini nazarda tutdingmi? Nima deding? Demak, Molli Barbossaning qarzdorlarini qo'lga olibdi-da. U rost gapiryaptimi? Biz Barbossaning qarzdorlaridan pul undirdikmi hali? Bilaman, biz bilaman. Biz pastkashlarmiz. Hech narsa bo'lgani yo'q, Frenchy. Hammasi joyida. Tomi bizni tushundi. Hammasini gaplashamiz, Frenchy. Senga barini tushuntiraman faqat tashqarida. Biz ketyapmiz, Cyrus. Ha, bora qoling. Biroq uzoq sayr qila olmaysizlar. Kalitni ber. Frenchy, nima bo'ldi? Iltimos, yo, oxirgi 2 kun ichida biz Barbossaning pullarini yig'ib yurganimizni bilmaganingni ayt. O'tinaman sendan. Ishonchim komil emasdi, Frenchy, keyinroq bildim. Buni qanday tushunish kerak? Bilmayman, Frenchy. Tommy noma'lum joydan qo'ng'iroq qilib, qandaydir bosqinchi uni qo'lga olgani va hammasi o'ta jiddiy ekanligini aytdi. Uchta qarzdorga pullarni 2 kun ichida yig'ish kerakligini aytdi. Yana bu ishda seni yonimga olishimni so'radi. Ha, seni. Boshqa hech kim emas. Faqat sen bilan shu ishni qilishimni aytdi. Ta'kidlab gapirdi. Anami 2 sotang Molli ismini aytganida men vaziyatni ozroq tushuna boshladim. Mabodo buni menga aytish xayolingga kelmadimi? Tushunsang-chi, Frenchy, men Tommyga yordam berishim kerak, tamom. Qolaversa senga aytganimda yordam bermagan bo'larding, shunday emasmi? Sen aslo men bilan bormasding. Bunga ishonchim komil. Bormasdim. Nega bilasanmi? Chunki men ahmoq emasman. Mana sababi. Menga quloq sol. Qo'yib yubor meni. Bas qil, og'ayni. Yaxshi, sen buni o'yla. Uchta ish edi. Uchovi ham hal. Endi bemalol uyimizga jo'nashimiz mumkin. Qanaqa uy siyo? Yirtqichlar yoniga deya qol. Nima sen o'sha odam uchun hayotingni xavf ostiga qo'yishga tayyormisan? Ha, tayyorman. Shunaqami? Ha. Senga o'zi nima bo'lgan? Men uni tashlab ketsam uni o'ldirishadi. Sen uni men bilganimchalik bilmaysan, Frenchy. Bir daqiqa tin ol va meni tingla. Qisqasi, gap bunday. Qizalog'im milliy oqqon kasalidan nobud bo'lgach, men borimni yo'qotdim, hayotimga nuqta qo'yishga tayyor edim. Hammasi tugagandi. O'shanda faqatgina u yonimda bo'ldi. U menga yordam berdi. Biz sen bilan dam olish kunlarini o'tkazardik, bezorlarni adabini berardik. Seni o'z ukamdek ko'raman. Endi sen Tommy haqida hamma narsani bilasan va men nimani his qilayotganimni tushunasan. Birgamizmi, Frenchy? Men seni eshitdim, Sio. Endi bo'lsa, sen meni eshit. Bizda birgina chora bor. Bu yerdan darhol ketishimiz kerak. Mana bu sumkada 250 ming bor. Yukxonada yana shuncha. Men hammasini teng bo'lib tuyog'imizni shiqillatishni maslahat beraman. Kerak emas, Frenchy. Unday qilma, iltimos. Toshingni tersiyo. Men sening ishingni bajardim. Bu pullaringni olishga haqqim bor. Ularni o'zimda qoldiraman. Sumkani qo'yib yuborsu. Na uni va na seni qo'yib yubormayman. Bu la'nati sumkani menga ber, deyapman. Olishga urinib ko'r. Kechir, Frenchy, tamoman unutibman. Mana uzukni yechdim. Yarashamizmi? Rosti istamagandim. Nega menga musht tushirding? Qo'y og'a, Frenchy, o'zing birinchi bo'l. Mayli. Teng bo'ldi. Endi sumkani buyoqqa ber. Xayolingga ham keltirma. Sumkani berishingga to'g'ri keladi. Ber sumkani. Berish niyatim yo'q. Tortib olishimga majbur qilma. Sumkani tashla va o'zingni bos, Frenchy. Frenchy, o'tinaman, tinchlan. Rosti istamagandim.
Men bu lanati sumkani olib ketaman, shu. Nimasi? Ana bu ikki ovsar yana nimani boshladi ekan? Esingdami? Yakka kurashni boks bilan taqqoslagan edik. Men yutdim. Yaxshi. Bo'ldi. To'xtatamiz, bo'ptimi? Nafasing bo'g'ilmasin deb changalimdan bo'shatdim, Sio. Biroq sening hiylangdan so'ng endi abjag'ingni chiqaraman. Buni ming marta eshitganman, Frenchy. Nimadan boshlaysan? Tepkilaysanmi? Men tayyorman. Davom ettiramizmi? Imoning komilmi? Qani? Shunaqami? Shunday. Qani? Kela qol unda. Bo'ldi, Frenchy, yengildim. Oxir oqibat ahvol shu darajaga yetsa, kim-kimni yutishi menga doim qiziq bo'lgan. Shunaqa de, rostini aytsam, menga ham. Bo'laqa. Bunisi senga mashinam uchun. Bo'l. Turaqa. Eshitaman, bos. Tomining yigitlari nimanidir hal qilishyapti. Aynidan bir-birining postagini qoqyapti. Yaxshi hal qilamiz. Ayyo, tulki! Hey! To'g'ri meni daydi itdek o'lib ketishiga ko'z yumolmasligimni tushunasan deb umid qilaman, Frenchy. Yaqinroq. Nima deyapsan? Yaqinroq kel. Nima gap, Frenchy? Jin ursin, sizlarga gap yo'q, shovvozlar. Senga pul bergandim, Ninza. Endi uni qaytarish vaqti keldi. Hal qilamiz. O'zingizni shunchalik zo'r deb hisoblaysizmi? Biz bo'lsak xo'jayiningizga pul tashiyapmiz. Qani siz ham bir urinib ko'ring. Bizdan olib qo'ying ularni.
Hech bir qiyinchiliksiz. Miza. Uyoqqa borsang o'lasan. Sen buni juda ham yaxshi bilasan. Pullar seniki. Men ularni mashinasini olaman. Frenchy. Mendan xavotir olma. Fikru xayoling navbatdagi qarzdorlarda bo'lsin. Seni aralashtirganim uchun kechirish yo'q. Hech qisi yo'q Tommy, sen bilan eski tanishlarimiz. Sen men uchun nimalar qilmading? Seni oldingda qarzdorman. Sen bilan yaxshi ishladik, tilla bola. Sening o'rningda bo'lganimda pullarni olib jo'nardim. Qoch, tez. Kulbamizga kim tashrif buyurganini qara. La'nat bo'lsin, nega qaytding? Buni senda haddan ziyod. Bir qultum roxo takilasdan qo'y, Katti. Salom, Siyu. Ko'rinishing ajoyib. Men nima deyotganimni bilaman. Laychang Mr. Jiu-Jitsu qani? Bu ishdan hafsalasi pir bo'ldi. Sumkalarni yolg'iz olib kelishingni istadimi? Ha, shunaqa shekilli. Qachon menga quloq solishni boshlaysan? Nima jun urib bu yerga kelding? Do'sting Tommy, seni o'lgan deb menga yolg'on gapirdi. Aslida ahvoling chakki emas. Har holda murdadan tuzuksan. Tommy meni himoya qilganini tan olaman. Men o'lgandim. Hatto ikki marotaba. Demak, seni narigi dunyodan qaytarib olib kelishgan, shundaymi? Yo, yo'qmi? Shunaqaroq. Quloq sol, Molly. Men akayni pullarini olib keldim. Shunda ekan xizmat haqqini evaziga Tommy'ni qo'yib yubor va biz uyga ketaylik. Xo'sh, shu fikrga nima deysan? Ana bo'ldi, Tommy, turaqo ketamiz. Tommy, bo'laqo.
joydan qimirlasa otib tashlang. Qadirdonim Siyuna, xotki qachondir bu yerdan osongina va talofatsiz chiqib ketaman deb o'ylayotgan bo'lsang, chindan shu fikrdamisan? Feliks, undan pullarimni ol. Ha, olaqo. Hammasi seniki, Molli. Menga bir chaqasi ham kerak emas. Tinchlik saqlang, hech kim joydan jilmasin. Yo'qsa mana bu jononni boshini majallab tashlayman. Bilib qo'yinglar. Sen bilan o'yin o'ynayotganim yo'q, Molli, yodingda tut. Sen pullarni xohlaganing, ularni olding. Endi biz Tommi bilan ketamiz. Buni hech qiyin joyi yo'q, nima deding? O'ldira qol bu manjalliqni. Yoki uni menga kerak deb o'ylaysanmi? U meni qo'g'irchog'im, xafa bo'lma. Orangizda mergan bo'lsa, otib tashlasin ablaqni. Ko'rdingmi, sen shunchaki boshqa dunyoga kelib qolding, Siyu. Qurollarni tashlang. Qizni otib tashlayman, marazlar. Feliks, qimirlamang. Joyingda qot. Hammani yo'q qilaman. Ishga tushir. O'zingni gangster deb hisoblaganding, shunaqami? Katta bu, ushla buni. Qalaysan, juda og'riyotgan bo'lsa kerak. Ha, og'riqli. Ayollar hamisha bizni o'ziga tortadi, shunday emasmi? To'g'ri aytasan. Bu yog'iga nima bo'lishini taxmin qilayotgandirsan, ha? Juda ham yaxshi bilaman. Biroz bo'lsa-da qo'rqyapsanmi? Ha, shunday desa ham bo'ladi. Rostgo'y bola, men rostgo'ylikni qadrlayman. O'zingga ma'lum. Molli. Barbossa meni yigitlarimni o'ldirdi. Men buni adolatdan deb hisoblay olmadim. Shu sababli bilib qo'y. Molli, men u iflos haromni o'ldiraman. Bu ishni yana qilgan bo'lardim. Faqatgina biznes uchun emas, balki uning pastkash va razil kimsa bo'lganligi uchun ham. Bizga pand berganingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? U ko'p yillar davomida menga sotiq xizmat qilgan. Va nihoyat akamning o'ldirilishi bilan bog'liq haqiqatni bildim. Molli, bu ishga Siyuning aloqasi yo'q. Uni qo'yib yubor. Hech qayering kamayib qolmaydi. Men buni doim bilganman. Endi sen uning azoblanishini tomosha qilib qiynalasan. Mana buni ushlab tur. Mana bu qora tanli go'zalni ko'ryapsanmi? U Amerika maktablarida tahsil olgan. U yoqda eng iqtidorli, shuning bilan shafqatsiz marazlarga dahshatli azoblash usullarini o'rgatishadi. Feliks esa bularni ajoyib bajaradi. Men uni Salloh deb atayman. U qiynoqqa solishdan rohatlanadi. Hey. Xo'p, mayli. Bilaman, o'rtamizda ozroq uchqun chiqdi, ammo hozir buni vaqti emas. Tanlangan joyim uncha mos emas. Shu gapimga qo'shilasanmi? Endi tayoqni tishlasiyu. Feliks, balki o'zing meni tishlarsan. O'z tilingni g'ajib olishni istamasang, la'nati tayoqni tishla. Takerning telefoni deb nomlanadi bu qurilma. Buni 60-chi yillardayoq itoatsiz mahbuslarga qo'llab ko'rishgan. Olisdagi qo'ng'iroq. Mana uni qanday shakllantirishgan. Qarqizaloq. Olisdagi qo'ng'iroq. Jin ursin seni. It emgan. Uni hayotga qaytar. Haroma. Azoblan, it. Ikki. Bir.
Ko'pam quvonma, Siu. Seni adrenalin bilan jonlantirdim. Lekin qara, o'zingdan ketma. Yo'q, kerak emas. Qizaloq, yana bir qo'ng'iroq bo'lsin. Bunisi umuman shart emas. Yana bir qo'ng'iroq qil. Hamma qurolni tashlasin, hoziroq. Darhol qurollarni yerga qo'ying. Mana kutilmagan hodisa. Tentak jiu-jitsini hozirgina eslab turgandik. Bizni qo'limiz baland keladi, chog'i. Men ishonmayman. Qurollarni tushiring. Hech kimga yomonlik qilmaymiz. Shunchaki pullarni olib ketamiz. Hoy, sen siyohrang kiyimli. Nariga tarafga o't. Kimda kim qimirlasa, o'ylab o'tirmang, devorga yopishtiring. Hoy, u yerdagilar, arqonni tezroq yechinglar. Tezlashing dedim. Men takrorlab o'tirmayman. Ikkilanmasdan tepkini bosaman. O'lim haqidagi popusani birinchi marta eshitib turganim yo'q. Qo'rqishdan charchadim, ming la'nat. Seni bo'lsa jonidan albatta topaman va seni o'ldiraman. Pax, pax. Ovozingni o'chirib tiz cho'k, bo'l. Jonini oling bu alvastini. Yo'q! Hammasini o'ldiring. Ket bu yerdan tilla bola. Seni hech qachon tashlab ketmayman. Birga ketamiz, Tommy. Ket deyapman, Siu, jin ursin. Jinni bo'ldingmi? Seni albatta qutqaraman. Shuncha qiyinchilikni bekorga bosib o'tmadim. O'zingni qutqar, o'zingni. Pullarni olishni unutma. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Hammangni jahannamga jo'nataman, ifloslar. Ortga chekinamiz. Chekinamiz. Senlarga. Jirkanch it. Qol, ketamiz. Bo'shashma. Siu, tezroq bo'l. Yugurdik. Senlarni ham yo'q qilaman. Yana ozroq. Mana senga. Joningga tegmadimi? Nasibingni ol, oyim qiz. Keldik, Siu. Keldik. Shu yerda tura tur. Mana pulingiz foizi bilan. Jinorson Frenchi, nima qilib qo'yding? Uni raqamini qarzdorlar ro'yxatidan oldim. Birga seni qutqargani keldik u bilan. Bu yoqqa kel, Siu. Mashinaga o'tir dedim. Ah, Mavri.
Bo'pti, chiqaman. Томас Ковальский, Ярамас Кимса, Америка Харби Денгиз Флота. Не меем дердым. Лас-Вегаске хайт кетады генге оқшайман, Френчи. Ана ва ял мағазыңны депмі? Асыда мұнасыбатларны анчи яхшлегендек. Тазор кілепсам ма? Йош өткен сыра қынкер епті чау. Болышы мүмкін. Бәлкі уна қаймастыр. Яны кім бәді дейсен? Бірақ хайатымны тәртіпке салыш, вақты келгенеге, ишанчым камыл. Томиге ярдан бере алмаганимиздан афсусдаман. Қойсаң-чи, Френчи, ҳеч нарсани ўзгартириб бўлмайди. Бунда бизнинг айбимиз йўқ, қўлимиздан келганини қилдик. Томи ажойиб йигит эди, ўзи аралашган иш бошига етди. Ёдингдами, сенга Томи икимиз ҳақимизда сўзлаб бергандим. Биз у билан анча қадрдон эдик. Кўплаб синовлардан бирга ўтдик. Biroq bu sinovlar sen bilan o'tkazganlarimizdan butunlay farq qiladi. Bu bilan istagan vaqting har qanday vaziyatda menga suyanishing mumkinligini aytmoqchiman. Bu gaplarni sendan eshitish maroqlisi-ku. Bugun tongda sobiq xo'jayinim qo'ng'iroq qilib, ahmoqona ish taklif qildi. Sharqiy sohilda aytishcha fe'l atvorim bu ishga juda mos emish. Shunday degach men ham rozi bo'ldim. Istasang birga ishlaymiz. Meni bunchalik tez chaqirib olmaging-da, oshna. Qolaversa, sharqiy sohillar sovuqligi barchaga ma'lum. Men esa endi yosh emasman, suyaklarim bo'rt bo'lib qolgan. Vegasga qaytaman. Meni joyim o'sha yerda, quruq issiq, bunday havo menga yoqadi. Ichingdagini aytsang, seni hech kim yeb qo'ymaydi. Qani gapir. Qo'riqlash xizmati yoki kollektorlik? Ko'proq kollektorlik o'ziga tortyapti. Bir soniya. Kim meni bu ishni yoqtirmayman deb ishontirgandi? Yoqtirmasligim rost, biroq meni yaxshi uddalayapman. Senda ham o'xshayapti. Faqatgina yoshing bir joyga borib qolgani to'sqinlik qilmas. Toshini Frenchi. O'ylab ko'rib rozi bo'l. Nima deysan, ha? Bormayman. Aniqmi? Ha. O'zing bilasan, og'ayni. Ey, shoshma. Bu nima bo'ldi? Nima desam ekan? Aytish shart emas. Buni korpusi kichigi, demak, bu Amex topdimi 72-yilniki. Ha. Bilasanmi, Frenchy, bu haqiqiy mo'jiza. Bilaman. Quloq sol. Balki mayda tosh olib yaqinlarga azor berarmiz, ha? Yaqinlarni ranjitmaymiz, yo. Men haydayman. Sendan boshqasi emas. Mana kalit. Minnatdorman, Mr. Frenchy. Chiroyli, nima deding? Noto'g'ri ta'rif. Endi o'zimga o'xshayapman, menimcha. Xuddi shunday. Qoyil maqom. Siyo, meni eshit. Hammasi yaxshi ko'ya, lekin mening ismim avvalgidek French. Frenchy, hamma narsani ko'nglingga yaqin olaverma. Men senga oldin ham aytgandim, yana aytaman. Bu erkalab chaqirish. Nimani his qilayotganingni aytmay qo'ya qol. Men baribir tushunmayman.
Ser más que amigos.